Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan juda ham mazali taom retsepti bilan bo'lishaman. Bu taom restoran usulida bo'ladi. Har doim bir xil taomdan zerikkan bo'lsangiz, shu taomni albatta tayyorlab ko'ringlar. Qani bo'lmasam boshlatib, bizga mol go'shti kerak bo'ladi. Shunaqa yupqa qilib, barre-barre qilib to'g'raysizlar. Bizga yarimta shunaqa imbir kerak bo'ladi. Buni ham to'g'rab olamiz. Ya'ni blender uchun maydalab olishimiz kerak va 4-5 ta chesnokni sovurib, blenderlab olamiz va yog' qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Keyin go'shtimizga solamiz. Yana hamma masalliqlarni tekiga yozib qoldiraman. Murch, tuz, paprika soldim va achchiq paprikadan ham sovurdim. Maydalangan zira solamiz va 4-5 qoshiq soya sosidan solib, yaxshilab aralashtiramiz va xolodilnikka bir soatga olib qo'yamiz. Xolisingiz sirasi pishirsangiz ham bo'ladi. Ungacha sosini tayyorlab olamiz. Bizga 200 gram soya sos kerak bo'ladi. Bitta qiziganidan keyin maydalab chesnok sovuramiz va 1 qoshiq sariyog' solamiz va 1-2 minut qaynatamiz. Undan keyin achchiq garmdori quritilganidan va paprika soldim va 1-2 qoshiq yog' solib bitta qaynatavorasizlar, shu bilan sosimiz tayyor. Xolisingiz bunaqa sos o'rniga teriyaki sos ishlatsangiz bo'ladi. Va tavamizga 1 qoshiq yog' yoki 2 qoshiq sariyog' solib, 2 tuxumni qovurib olamiz va oldindan qaynatib qo'ygan guruchimizni solib, birlar aralashtirib 1-2 minut qovuramiz va unga men bitta qovurgandan keyin il sos soldim. Xolisingiz teriyaki yoki barbekyu sos solsangiz bo'ladi. Guruchlarni yanada mazali qiladi va ko'k piyoz to'g'rab sovurdim. Shu bilan mazali guruchimiz tayyor va go'shtimizni qovurib olamiz. Sariyog' soldim, keyin go'shtimizni qovurib oldim, yaxshilab orqa oldini qizartirib keyin tayyorlagan sosimizni solamiz va uni ham 1-2 minut qovuramiz. Shu bilan go'shtimiz tayyor. Bilasizlar, go'sht tez pishadi. Well done qildim men go'shti. Hamma o'zining xohishiga qarab pishiradi, lekin balon olovda pishirdim hammasini, guruchi ham, go'shti ham va ustiga xohlagancha yasatasizlar. Men petrushka bilan yasatdim va yoniga oq sos qo'ydim. Bu sos retsepti bir xabachi retsepti bilan bo'lishganimda bo'lishganman. U yaponcha ovqat, u YouTube kanalimda bor. Bu taomni ham albatta tayyorlab ko'ringlar, sizlarga foydam tegdi degan umiddaman. Va bu aytganimdek oq sos, ya'ni bu mayonezdan tayyorlanadi. Juda ham mazali bo'ladi bu taom bilan. Va yaqinlaringiz bilan bo'lishni unutmanglar va har doim sizlardan like va kommentariy kutib qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha hozircha xayr.